Uni Afg'onistonning ovozi deb ta'riflashadi. Farida Mavosh o'z qo'shiqlari orqali afg'on xalqining azob-uqubatlari haqida hikoya qiladi. Qo'shiqlarim 5 qit'a bo'ylab yangragan, jumladan ayol va erkak huquqlari teng bo'lgan joylarda ham. Afg'onistonda esa Taliban hokimiyatga qaytib, ayollarni tiriklayin ko'mishyapti hisob, deydi san'atkor. Farida Mavosh afg'on bolalarini qo'llab-quvvatlash uchun konsertlar bergan, xotin-qizlar huquqlari uchun kurashgan. U oila a'zolari bilan Afg'onistonni tark etganiga 30 yil bo'ldi. 1991-yilda AQShdan boshpana olgan. Bugun Kaliforniyada ko'plab afg'onlarni ko'raman, deydi Mavosh. Ushbu shtat Taliban hokimiyatga qaytgan Afg'onistondan yana 5000 qochqinni qabul qilishga hozirlanmoqda. Hozirgi ahvol 90-yillardagidan ham ko'ra yomonroq. Ayollar maktabga bora olmaydi, xohlagan kiyimini kiya olmaydi, ishidan ayrilmoqda ular, deydi huquq faoli. Afg'onistonni tark etishga muvaffaq bo'lganlar uchun Amerikada oson bo'lmasligi aniq, deydi faollar. Ular yangi qochqinlarga qo'ldan kelgancha yordam beradi. Ular bu yerda hech kimni tanimaydi, til bilmaydi. Tizim qanday ishlashini bilmasangiz, yangi joyda qiyinchiliklar bo'lishi tabiiy. Shuning uchun jamoa bir bo'lib, muhtojlarga ko'mak ko'rsatish darkor, deydi Rafiq Suri. Qochqinlar yaqin haftalarda Kaliforniyaga kelishi kutilyapti. We have a variety of different efforts. Turli jabhalarda ish olib boryapmiz. Qochqinlarga yordam bera oladigan shaxslar va tashkilotlar bilan aloqadamiz. Afg'onlar bu shtatda muvaffaqiyat qozonishi uchun barcha imkoniyatlarga ega bo'lishini, integratsiya oson kechishini istaymiz, deydi Arash Azizzoda. Xayriya tashkilotlari mahalliy hokimiyat bilan hamkorlikda turar joy masalasi bilan shug'ullanmoqda. Harbiy bazalarda tekshiruvdan o'tgan afg'on oilalar turli shtatlarda joylashtiriladi. Kaliforniya bo'ylab xayriya markazlari ochilgan. Moliyaviy yordam berayotgan fuqarolar ham bor. We asked for like a lot of the home supplies. Uyrozg'orda kerakli barcha narsalarni olib kelishlarini so'rayapmiz. Gigiyena vositalari, choyshablar, idish-tovoq, oshxona jihozlari. Umuman, yangi uyga ko'chib o'tganda nimaga kerak bo'lsa, shunday buyumlarni to'playmiz, deydi Natalia Castellon. Aksar afg'onlar Qo'shma Shtatlarga gumanitar asosda kiritilib joylashtirilmoqda. Ularga vaqtinchalik qonuniy maqom beriladi. Mamlakatda 2 yilgacha qolishi mumkin. Ishlash va ba'zi imtiyozlarni olishga ham ruxsat bor. Muddat tugayotganda maqomini yangilashga imkoniyat beriladi. Kaliforniyadagi afg'onlar jamoasi advokat topishda ham yordamlashadi. They have to prove that number 1 Birinchidan, qochqinlar bu yerga aniq maqsad bilan vaqtincha kelganini isbotlashi lozim. Keyin esa ikki yo'l bor. Ular vatani Afg'onistonga qaytishi mumkin, qolishni istasa, buning qonuniy yo'li borligini ko'rsatish kerak, deydi advokat Bashir G'ozalam. Maxsus immigratsion vizani qo'lga kiritgan afg'onlarning bir qismiga doimiy yashash huquqi beriladi. Ular fuqarolikka ariza topshirishi mumkin. Shohruh Hamro, Amerika ovoz uchun.